Assalomu alaykum ahli YouTube, arzon uylar. Assalomu alaykum. Kanalimizda ashaddiy muxlislari. Vaqti zo'r aksiya qilyapmiz-ku, xudo xolasa xalqim uchun, vatanim uchun deyapmiz-ku. Endi uylanib borib tekinga reklama qilib beramiz. Ko'pchilik sota olmayapti uylaringizni, sizlar aloqaga chiqinglar. Mana Muhammadjon dodamdan borib, o'zimiz bir xalqqa foydasi uchun shunaqa reklama qilib beramiz, uylarni kanallarga tarqatib beramiz. Mazza qilib olasiz. Uy o'zingiz sotasiz, iloji boricha harakat qilamiz. O'zingizlarning nomeringizni qo'yishga. Xohlasangiz bizga sotib beramiz. Bizani bolalarga muomalaga ham zo'r usta bo'lib ketishdi. O'zimizni nomerlarini qo'yib, sizlar narxini aytasizlar, o'sha narxingizga sotib berishga yordam qilamiz. Lekin bilinglar, bizada arzon uylar. O'shanga arzonroq sotish niyatingiz bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Hali odamlarimdan borib, elektromobillarda endi oldin har qatta mashinada borib turardik, rasxodi kattaroq. Xohlasangiz unda boramiz, xohlasangiz bunda boramiz. Odamlar birgalar duoda bo'linglar. Podpisatsiyani bosib, yaqinlaringizga qo'ni qo'shishlaringizga kim sotmoqchi bo'lsa, shundoq aloqaga chiq. Mana shu bolalarga sotib beradi. Halol. Yana o'rtada maklerlarsiz, o'rtakashliksiz. Foiz yo'q. Foiz moyisiz. Yana mamuncha protsent to'laysiz, unaqa emas. Sizlar aytgan narxingizga sotib beramiz. Inshaalloh. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, layklarni bosinglar. Podpisatsiyani bosib, yana yaqinlarga tarqatib qo'yinglar videolarni. Xalq uchun quvvatmiz. Maqsadimiz savob bo'ladi, savob bo'ladi. O'rtakashlarsiz ko'pchilik hani 50 milli uyini sotyapti, notariusga borsa 60 mingga sotilgan, 70 mingga sotilgan. Kimdir 10 ming, 20 ming foyda qilib qolyapti. O'shani ham o'zingizlar qilinglar. Uy sizlarniki, o'zingizlar baraka topinglar, o'zingizlar daromad qilinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar yaqinlarim. Telefon nomer mana pastdagi nomer bizaniki. Bemalol aloqaga chiqinglar. Beixtiyor. Sog' bo'ling.